Orek. O. Afg'oniston, Tojikiston va O'zbekistonda zilzila yuz berdi. O'zbekiston Respublikasining qaysi hududlarida zilzila necha balda bo'lganligini ekraningizda ko'rib turibsiz. O'zbekistondagi ayrim Android foydalanuvchilari yer qimirlashidan bir necha soniya yoki daqiqa avval zilzila haqida xabar olishga ulgurishgan. Qushlar esa zilzilani bir necha soniya avval sezganligi video tasvirlarga tushib qolgan. Samarqand hududida zilzilani sezilish darajasini ekraningizdagi videoda ko'rib turibsiz. Bolacha qo'rqqanidan bismillah deb zikr qilmoqda. Ma'lumot uchun ushbu 3ta dasturni telefoningizga o'rnatishni tavsiya qilamiz. Bular sizni zilziladan ogoh qiluvchi telefon dasturlari. Birinchisi yaqin atrofni ko'rsatadi va zilziladan taxminan 20-30 soniya oldin ovozi bilan signal beradi. Qolganlari esa zilziladan 5-10 daqiqa so'ng xabar beradi. Zilzila bo'lganda esa shoshilinch xizmat telefon raqamlarini saqlab qo'yishingizni maslahat beraman. O'zbekistonda zilzila yuz bergan paytda Yoshlar telekanalida jonli efir ketayotgan edi. Mehmonlar biroz sarosimaga tushgan. Va efirga reklama qo'yib yuborilgan. Lekin keyin barchasi iziga tushgach, efir yana davom ettirilgan. Kechagi zilziladan keyin esa uylarda katta yoriqlar paydo bo'lganligi aytilmoqda. Diqqat e'tibor bilan eshiting. Telefoningizda ekraningizda ko'rsatilayotgan rasmlardagi funksiyalarni yoqib qo'yishingiz shart. Shunda sizga zilziladan avval xabar keladi. Kechqurun uxlayotganda ham ovozi chiqib eshitiladi. Do'stlar, videoni hamma tanishlarga tarqatamiz. Ehtiyot bo'lamiz va like bosib qo'yib, kommentariyada fikrimizni yozib qo'yish esdan chiqmasin. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.